2023 yılının şu davriga kadar Farg'ona viloyatida 1219 ta yol transport hodisalari sodir etilgan bo'lib, baxtsiz bu hodisalar 222 nafar yurtdoshlarimizning bevaqt o'limiga sabab bo'lgan. Xunuk ammo rul boshqaruvini qo'liga olganlarni ogohlikka chorlovchi bu raqamlar ortida qanchadan qancha oilalarning behalovat kunlari borligi ayon. Qayd etilishicha 11 oy davomida viloyatda 30362 nafar haydovchilarga xavfsizlik kamaridan foydalanmaganlik uchun ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Tan olish kerak, bugun temir otga mingan haydovchilarning aksariyati jarimalardan qochish uchungina xavfsizlik kamaridan foydalanmoqda. Farg'ona shahridagi serqatnov ko'chalarida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan o'rganishlarimizda ana shu kabi holatlar ko'zga tashlandi. Haydovchi rul boshqaruvini qo'lga olar ekan bu juda katta mas'uliyat ekanini his etish shart. Inspektordan imkoniyat so'rayotgan bu haydovchi xavfsizlik kamarini taqmagan. Bos ustiga avtomashinada bir o'zi emas, yo'lovchi ham bor. Ogohlantirish yo'q, bir nuqta. Yo'q, yo'l harakat qoidalarida ogohlantirish degan narsa bo'lmaydi. Ha, yo'l harakat qoidalarining 7-chi bandi bo'yicha sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan bo'lishi mumkin emas. Yo'llar xatarlardan xoli bo'lishi uchun avvalo harakatning barcha ishtirokchilari unda mavjud talablarga amal qilishlari lozim. Haydovchining xavfsizligiga xizmat qiluvchi tasmalarni taqmay harakatlanayotgan yurtdoshlarimiz orasida tadbir ishtirokchilarini turli bahona va sabablar bilan avrashga urinuvchilar ham topildi. Vaholanki, masala inson hayoti bilan bog'liq ekan, bu o'rinda hech qanday uzrli holatlar qabul qilinmaydi. Taqkil etdingizmi? Xavfsizlik kamarini-ya? Shuncha odam noto'g'ri ko'rib tusta bo'lmasam biz, a? Yo'q, qana ko'rdingiz, bilmayman, qana ko'rganmiz, rasmiylashtirib ko'rayotgan bo'lmaydi. Yo'q. O'zingiz tanolmasizman, rasmiylashtirmayman-da. To'rtta balonni ustirib yurasiz-da, aka, xavfsizlik kamaridan foydalanmagani uchun to'xtatdim, mana. Vijdoningizga havola, aka, o'qing, yaxshi etib oling. Avtomashinaning davlat raqami, uni yechib olib, mayli xotir katta ko'chada ko'zlangan manziliga otlangan yurtdoshlarimizda ham maqsad bitta. U ham bo'lsa, qoida buzarlikni qayd etuvchi kameralar nigohidan qochish. Tadbirda ana shunday qo'shtirnoqdagi uddaburonlar ham uchradi. Yo'q, davlat raqam belgisi o'z boshunchalik bilan hech qachon harakatlanib kelyapsiz-da ekan. Qo'y, ma'lumotni kecha oldim, to'g'ri kelmadimi? Bo'lib to'g'ri kelamikan deganda, boshni bir marta ham kechiringlar, xo'p. Qaytarilmaydi. Yo'l harakati qoidalarining har bitta bandi bu harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash maqsadida yaratilgan, jumladan o'sha amaldagi yo'l harakati qoidalarining 9-chi bandi, ya'ni haydovchi xavfsizlik kamaridan foydalanish talabi berilgan. Hozirgi o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida ham aynan mana shunday haydovchilarning xavfsizlik kamaridan foydalanish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Farg'ona shahar Alfarg'oniy ko'chasida o'tkazilgan reydimiz davomida ham 20 ga yaqin o'sha haydovchilar xavfsizlik kamaridan foydalanmaganligi aniqlandi. Ularga nisbatan tegishli choralar ko'rildi. Yo'llar xatolarni kechirmaydi. Avtomashina boshqaruvida yo'l qo'yilgan kichik xato katta ko'ngilsizliklarga sabab bo'lmasin. Maqsadimiz shuning o'zi. Bu kabi tadbirlar esa viloyatning barcha shahar va tumanlarida davom etmoqda. Bu kun Maftuna Mamasidikova va Umidjon Rahimov, Farg'ona.